Pakistan parlamentining quyi palatasi Milliy assambleya ya'ni ishonchsizlik votumi e'lon qilishi bilan mamlakat bosh vaziri Imron Xon hokimiyatdan chetlatildi. So'nggi vaqtlarda yaqin hamkorimizga aylangan ushbu davlatda nimalar bo'layotganini ko'rib chiqamiz. Dastlab Pokiston haqida. Pokiston Islom Respublikasi Osiyoning janubida joylashgan yirik davlat. 1947-yilda Britaniya mustamlakasidan mustaqil bo'lgan. Maydoni 803 ming kilometr kvadrat. Aholisi turli manbalarda 220 dan 240 milliongacha ekani aytiladi. Davlat boshqaruvi aralash federativ respublika. Islom davlat dini hisoblanadi. Davlat boshlig'i parlament tomonidan 5 yilga saylanadigan prezident hisoblanadi. Ayni vaqtda Pokiston prezidenti Orif Alvi ko'p vakolatlarga ega. Xususan qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni hisoblanadi. Bosh vazir va hukumat a'zolarini tasdiqlaydi. Oliy sud a'zolarini tasdiqlaydi va ixtiyoriy sud qarorini yumshatish va bekor qilish huquqi mavjud. Shuningdek, gubernatorlarni tayinlaydi va saylovlarni o'tkazish bo'yicha bosh komissar hisoblanadi. Milliy assambleya parlament quyi palatasida ko'pchilik o'rin egallagan partiya yetakchisi hukumat boshlig'i, ya'ni bosh vazir bo'ladi. Bosh vazir musulmon bo'lishi shart. Uning tavsiyalari asosida to'liq hukumat shakllantiriladi. Qonun chiqaruvchi hokimiyati esa Senat va Milliy assambleyadan iborat. 100 nafar senator 6 yil muddatga saylanadi. Quyi palatada 342 nafar deputat bor. Ularning 272 nafari yashirin ovoz berish yo'li bilan xalq tomonidan saylanadi. Deputatlik o'rinlarining 60 nafari ayollar uchun, 10 nafari diniy ozchilik uchun ajratilgan. Sud tizimi oliy sud tizimi va shar'iy sudlarga bo'linadi. Siyosiy inqiroz. Muxolifat Pokiston bosh vazirini samarasiz iqtisodiy boshqaruv va korrupsiyada ayblash ortidan Imron Xon koalitsiyadagi asosiy hamkorlarining yordamini yo'qotdi va parlamentdagi ko'pchilikdan mahrum bo'ldi. Parlamentda Imron Xonga nisbatan ishonchsizlik votumi bo'yicha ovoz berish jarayoni o'tkazilishi kutilayotgan pallada vitse-spiker Qosimxon Suriy ovoz berish jarayonini bekor qilib, bu konstitutsiyaga zid bo'lishini ma'lum qildi. Shundan so'ng Pokiston prezidenti Orif Alvi 3-aprel kuni Imron Xonning maslahati bilan mamlakat parlamenti quyi palatasi Milliy assambleyani tarqatib yubordi. Bosh vazirning fikricha, muxolifatchi deputatlar boshqa davlatlar ta'siri ostida ishlagan. Bu esa konstitutsiyaga zid. Lekin hammasi Imron Xon o'ylaganday bo'lib chiqmadi. Muxolifatchilar Pokiston konstitutsiyaviy sudiga murojaat qildi. Sud esa parlamentning tarqatib yuborilishini noqonuniy deb topdi. Bosh vazirning prezidentga Milliy assambleyani tarqatib yuborishni maslahat berishga haqqi yo'q edi. Shu paytgacha qabul qilingan barcha qarorlar bekor qilindi, deyiladi sud qarorida. Natijada 9-aprel kuni Imron Xonga ishonchsizlik votumi e'lon qilinishi uchun ovoz berish jarayoni o'tkazildi. Votumga ovoz berishni 342 deputatdan 174 nafari qo'llab-quvvatladi. Jarayon 13 soatcha davom etdi. Ovoz bergan muxolifatchilar Xonni mamlakatdagi iqtisodiy vaziyatni yaxshilay olmayotganlikda va korrupsiyada aybladi. Xorijiy nashrlar Imron Xon mamlakat siyosatiga katta ta'sir ko'rsatib kelayotgan Pokiston armiyasi madadiga tayanish mumkinligini aytgandi. Lekin armiya hozircha uni qo'llamadi. Shunday qilib Xon Pokiston tarixida parlament ishonchsizlik bildirishi ortidan hokimiyatdan chetlatilgan ilk bosh vazir bo'ldi. Ovoz berish jarayoni boshlanishidan oldinroq u o'z iste'fosini tan olmasligini, chunki bundan oldinroq u parlamentni tarqatib yuborganini aytgandi. Imron Xon haqida. Ayni vaqtda 69 yoshda bo'lgan Imron Xon o'tmishda taniqli kriket o'yinchisi bo'lgan. U 1996-yilda Tehrik-i-Insof partiyasini tuzgach, respublikadagi eng mashhur siyosatchilardan biriga aylangandi. 2018-yildan buyon Pokistonga bosh vazirlik qilib kelayotgan Xon korrupsiya ustidan g'alaba qozonish va mamlakatni iqtisodiy inqirozdan olib chiqishni va'da qilgan. Ammo endi pokistonliklar u va'dalarini bajara olmaydi deb hisoblamoqda. Imron Xon bir necha bor muxolifatchi partiyalar uning hokimiyatdan chetlashishi uchun boshqa davlatlar bilan hamkorlik qilayotganini aytgandi. Xususan uning Xitoy va Rossiya bilan yaxshi munosabatlarini ma'qullamagan AQSh uni hokimiyatdan mahrum etishga urinayotganini ta'kidlagan. Amerika hukumati buni asossiz ayblov deb hisoblaydi. Bosh vazirning o'zi ham bu da'volar uchun biror bir ishonchli dalil keltirmagan. Lekin Imron Xon davrida Pokiston Rossiya bilan yaqin aloqalar o'rnatgani bor gap. U 23-fevral kuni Ukrainadagi vaziyat tufayli Rossiyaning G'arb bilan munosabatlari ancha keskinlashgan pallada Moskvaga tashrifini amalga oshirgandi. Uning Moskvaga safarining ikkinchi kunida esa Rossiya harbiylari Ukrainaga bostirib kirishni va Ukraina shaharlarini o'qqa tutishni boshlagan. Shuningdek, avvalroq Imron Xon AQShning sobiq prezidentlaridan kichik Jorj Bushni terrorga qarshi urush uchun qoralagandi. Namoyishlar. Kuni kecha lavozimidan chetlatilgan bosh vazir tarafdorlari Islomobod, Karachi, Lahor, Peshavor, Momoldon va boshqa shaharlarda namoyishlarga chiqdi. Namoyishchilar Xonni qo'llab-quvvatlovchi shiorlarni aytdi va bosh vazirni lavozimidan ketishini ma'qullagan partiyalarga nisbatan norozilik bildirdi. Imron Xon o'zining Twitter sahifasida tarafdorlarga minnatdorchilik bildirgan va mamlakatdagi siyosiy inqirozda AQShni ayblagan. Yangi bosh vazir
Muhalif partiyalar vakilleri tomonidan bosh vazirlikka ilgari surilgan Pakistan Müslümanları Ligasi partiyasi yetakchisi Shahboz Sharif Pakistanning 23-chi bosh vaziri etib saylandi. Parlament quyi palatasida o'tkazilgan ovoz berish jarayonida u 174 ta ovoz olgan. Endi u 2023 yilgacha navbatdagi parlament saylovlarigacha hukumatni boshqaradi. 71 yoshli siyosatchi Miyan Muhammad Shahboz Sharif Pakistan siyosatidagi taniqli shaxslardan biri Navoz Sharifning ukasidir. Navoz Sharif 4 marta Pakistan bosh vaziri bo'lgan. 2017 yil iyulda Pakistan Oliy sudi tomonidan lavozimidan chetlatilib, unga qarshi korrupsiya bo'yicha jinoiy ish ochiladi. 2018 yilda Buyuk Britaniyadan qaytganda qamoqqa olinadi. Shahboz Sharif shu vaqtga qadar 3 marta Panjob viloyati gubernatori bo'lgan. Polat industriyasiga aloqador yirik bizneslarga ega Shahboz Sharif shuningdek 2020-2021 yillarda pul yuvish bilan bog'liq jinoyatlarda ayblangan. Hatto u 2021 yil aprel oyigacha qamoqda ham o'tirgan. Lahor Oliy sudi uni garov evaziga ozod qilgan. Uning oilasiga tegishli 23ta mulk muzlatib qo'yilgan. Pokistonda boshlangan siyosiy inqiroz davrida u bosh vazir etib saylandi. Hozircha AQSh Pokistondagi siyosiy jarayonlar demokratik prinsiplar asosida o'tishini qo'llashini, shuningdek siyosiy partiyalarni bir-biridan ustun ko'rmasligini ta'kidlagan. Shuningdek, yangi bosh vazirni Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on va Hindiston bosh vaziri Narendra Modi lavozim bilan tabrikladi. Hozircha shular kun o'z bilan voqealar rivojini kuzatib boring.